Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan birgalikda men Lutsifer va bugungi videoda sizlar bilan super aslahalar bilan Minecraft uchishga harakat qilamiz. Bu survival oddiy survival bo'lmaydi, chunki mana ko'rayotganlaringiz, bu yerda modlar bor. Mana житель lar уже qurollangan, reyderlar o'ta kuchli sivilizatsiyaga erishib bo'lishgan va bizda ham xuddi shunday. Mana ko'rayotganda верстак lar, Infinity Cactus, xullas, Ender portallar va mana bunday kamonlar ham bor. Biz shunday Minecraftda omon qolishimiz kerak va bizni asosiy maqsadimiz ajdani yanchib tashlash. Xullas, videoni boshladik. Qani, Bakur janoblari, bitta so'rashib qo'ying. Hey, yo YouTube'dagilar, qandaysizlar? Salomatmisizlar? Bolalar, bugun sizlar bilan birgalikda men o'sha Bakuris, bolalar. Va biz ajoyib bo'lgan super moper paper aslahalar videomizga xush kelibsizlar. Albatta, do'stlar, like bosib qo'yinglar, chunki like biz uchun muhimdir. Да. Men yaxshi yo'q albatta. Qoyil, mendan yaxshi so'rashar ekan. Xullas, akalar, bularni kuchli tarafi qilichni qaranglar. Bir atak deb ataladi, mana hozir Bir atak deb vacha! Bir урон, lekin juda kuchli. Effektlar beriladi, и mana. Ha, uzr, uzr. Bitta zarba yetadi, и hech kim bizni xohlasa ham o'ldira olmaydi mana. To'ppa to'g'ri. Avvalo obunachilar. Qani, creeper yoqqa kecharsan gap Shu bu. Like pakni bosib qo'yinglar. Mana bizni creeper. Birinchidan. Creeper. Voy, qani? Urmayapti. Xullas, do'stlar, biz super manalar kiyib olganimizdan asosiy maqsad. Bakuri janoblar, qanisiz? Mana. Ya mana yo'q, ko'rib turganingizdek. Yo. Voy, basharing Hozir qursin. o'ldiradi-da shular. Battar. Mana o'g'natib qo'ydi hozir. Bitta zarba. Oh, sakrash ko'rasizlarmi sizlar? Dong dong. Deb sakrab ketaveradi bo'ldi. Короче, obunani bosib qo'yinglar, like bosib qo'yinglar. Albatta bu biz uchun eng qimmat narsa. Motivatsiya. Bu. Ha, motivatsiya. Like motivatsiya, like bu omad. Like bu o'sroqlar jamoasi. Mana bu ota mana shulardan xush bu. Xullas, do'stlar, chalg'imaymiz. Bizning asosiy maqsadimiz, unutmaymiz. Shederga necha ekanchi? Shederga Biz 20. ajdani o'ldirishimiz kerak. 31. Bakri jonlar, shu yomg'irda daf qiling. 91. Bo'ldi, bo'ldi, Abdulla. Shpaq. Voy, Nol o'tdi. Voy, lo'ni. Voy, 0.32. Nima bo'ldi? Nimagadir tegdi, ishoninglar. Voy, buni bo'lishini bilganimda man allaqachon. Oh, voh, bola, buni ichida. Oh, ana, sal odam boshida bo'lishi kerak serverimiz. Ya. Короче, do'stlar, biz hozir konga tushib, obsidian kovlash uchun yo'l olamiz. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Faqat bitta olgan tasha. Hey, chill, chill, bro. Qo'rqmang, qo'rqmang. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'zimiz bosamiz, o'zimiz bosamiz. Bro, короче, hozir pastga tushamiz. Ha? Cho'chimaysiz. Hop. Bedrockda sindirib o'tib ketib qolmang. Короче, akalar, bizning narsa ham bor, qaranglar. Oppa. Voy, kim bu bani? Nima bo'lyapti, voy, chill, chill bu. Nima o'ylayapsiz siz? Men qayerdan bilay? Jon tiklanyaptimi? Yo'q. Ha, bo'ldi, endi tiklanyapti. Uzr, uzr, bo'ldi. Hop, qanisiz? Mana men. Короче, bular bu effektlar har doim ham ishlamaydi. Super banalarimizda bular cheklangan hududda. Ya. Короче, Bakur janoblari shaxtaga qarab olg'a. Ha, to'xtab turing, to'xtab turing, to'xtab turing. Bo'ldi. Bo'ldi, tayyor. Ish bajarildi. Sog' bo'lasizlar. Va, hazillashdim. Aytib qo'y, juda ham tez yuramiz. To'ppa to'g'ri, to'ppa. Yo'q. Ogohlantirdim. Voy, la'natim. Yaxshi. Apachini. Va, mana senlarga. Bakuri janoblari Voy. Meni o'ldirib qo'yishdi. O'zi qo'ymadi, otordi. Ha, o'tor. Ser yo'qmi qoldingiz? Ming bor uzr, bolalar, asha xatochilik bo'lsa parvo qilmaysizlar, chunki bu hammada bo'lib turadigan holat. Lusifer, qayoqqa qazib ketasiz? Bizmi? Chuqur yer ostilariga. Bedrockda bo'lsa, yana tushib ketma. Hop, брат, qana. Dini, dini. Как? I'm sorry. Do'stlar, eng qizig'i, menga bu yerda Fortuna 10lik kirka nimalar qilib berishi bizga. Yo'q, uni men Do'stlar, bilaman. Isbot, mana birorta cheatimiz, birortasi yo'q qilmagan. To'ppa to'g'ri, bolalar. O'ylamanglar, cheatni nima qiladi? Cheatni Janob bu qiladi. Bakir usta umuman yo'q. Bu cheat просто bizga serverlarda xalaqit bermasligi uchun. Ha. O'zbekistonda server o'ynaganlar biladi. Meni taniganlarim bo'lishi kerak. Kommentariy bittasi. Qani qara deb yozgan bo'lsam. Balki. Ha, bolalar, kommentariyaga negativ fikrlar yozmanglar. Negativ fikrlar yozsangizlar, bloklaymiz. Va bloklatganimizda endi Ye, xudo. Bakir janoblar, sekin-sekin tushing. Voy, oy, oy, oy. Sekin. Qora tuynukni otib yuborsangiz qarang. Sekin. Qora tuynuk. Ay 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 ay, chill, chill, bro. Mana shu yulduzlar craftdan boshqa narsaga yaramas ekan. Voy, voy, voy. Sekin, sekin, sekin. Bir. Bir, ikki, bir, ikki, bir, ikki deb tushishdan foyda yo'q, bolalar, obunachilar. Voy, o, oltin, qo'y. Короче, Bakir janoblar tushib, biz kon topgunimizcha stop qilib turamiz. Короче, do'stlar, biz lavali paqir topdik. Yeah. Ja o'rtajda uzoq vaqt ketmadi. 15 soatcha vaqt ketdi xolos. Gapirma. Eng qizig'i, bizni paqir yasamagan emas. Oh my God, hell no. Tozalang hammasini. Birinchi. Oh, birinchi olmosimiz. Birinchi olmosimiz emas, men yo'lda ko'rdim. Ayo, meni birinchi olmosim yo'q. Sizni ham tayzin bor olmos. Ay, o'ldirasiz, boru. Voy, voy, hamma yog'ini olib ketdi. Oh. Bakir janoblar, o'z qadimga qotib qolyapman. Ya, uncha o'zi oddiy naqadar tez lekin. Ya, balne, mana shu yerda, mana. Ha, mana shu yerdan yetadi Tavba bo'ldi. qilma, namcha hamma joyda qazib chiqadi. Oh. Voy, voy, suv, suv. Regeneratsiya menga bering, regeneratsiya menga bering. Akalar, buni minus tarafi bor ekan. Regeneratsiya ikki kishiga berilmas ekan. Yo Bakir janoblar olish kerak, yo men olishim kerak ekan. Ya. Qaysin? Короче, Bakir janoblar mana shu yerdan bir burchakdan teshib. Oppa. Ikki bo'lib teshilib ketdi. Oppa. Qani pastga hop qilib obsidian qazishlarni boshlaymiz. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Omadingizni bersin, Lutsifer. Короче, men maqsad qilganman, o'q sindirishni qarang. Qanday maqsad? Minecraftdagi bor bo'zlarni o'ldirish. What the? Bizni suvimiz tarqalmayapti. Bor bo'zlarni o'ldirish. Warden, Wither shular jumlasidan. Yana kutish kerak. Xullas, bolalar. Obsidian есть. Bizda ro'parasi 26 ta obsidian bor. Suvlarni yoqib yubordik. Eng qizig'i, chelak qani? Kiyimimizni bir boshlab yonib ketdi. O, menga saxiylik qilib berildi narsamiz. Короче, bolalar, bizga hozir kerak bo'ladi bitta temir va anaqa shag'aldan nima edi oti? Flint. Yoqich uchun narsa xullas. Boshini og'ritib qo'ydik. Qani go. Mana shu yerdan bittasini olamiz hozir. Shu shag'aldan bittasini chiqadi. Voy. Bakir janoblar, qarab ko'ring, balkim yoqich uchun narsa bordir. Yo'q, shu narsa. Yo'q. Bizga pastga narsa kerak shag'alda. Tay, men qo'yaman, siz qaziysiz. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'ydim. Va, ana, ana, ana. Oh, ana. Ko'rdinglarmi? Bu ham Bittada omad, bu ham omad, bu ham omad. Ana. Ko'zingizni tashlang qaytib. Короче, endi bizga bitta temir kerak. Eng qizig'i, biz daraxt ham chopib qo'ymadik bu super qo'llarga ishonib. Va, men o'zim aytayotgandim bundan oldin. Uzatmayman. Xullas, do'stlar, biz bu g'orni 2 soat qidirganmiz. O'shaning uchun temir bo'lmasa, biz rozi emasmiz, aytib qo'yaylik. Lava ham, lava bor ekan, eng qizig'i. Bakri janoblari, effektim sizga o'tdi. Bor, ha, bildim. Endi ishkanlarga sikirasiz. Ishkanlarga. Men nima qilay, effektim yo'q. Voy, yana menga qaytdi. Qaytadi, qaytmasin. Qaytib kelib yuribdi. Bu videoni rasvo chiqaryapti ancha. Nahot katta g'orda bitta temir chiqmasa bizga. G'orda ham, o'zi ham kichkina. G'orda ikkita, ko'rasizlarmi? Bakirjon, biz shu chelakni yo'qotdingizda, shunisi yoqmayapti-da. Yo men yo'qotdimmi? Bilmayman, xullas. Shu chatoq bo'ldi. Birinchidan, chelak manda bas edi. Ha, bo'ldi, xullas. Biz hammasi topgan. Oye, men topdim. Va nihoyat. Topdingizmi, va nihoyat, ey. Qisqamiz. Oh, xudoga shukur. Voh. Oh, ko'rinishingiz mana. Qani, bir omadimiz ko'raylik, nechta temir? 1 2 3 4 tam xolos. Mayli, Mani bizda bilan man bizda omad yaxshi bo'lgani uchun 13 tushdi. Ya bu Bizga hozir ozroq tosh kerak. Zaten imizanda qancha tosh bor qazganga yarasha? 300 million. 42 ta tosh qo'yonni uloqtirib yuborgandim akkancha. Hop, biz tepaga chiqishimiz kerak bu. Короче, do'stlar, hozir biz shunday op, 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 op qilib Bo'ldi. tepaga chiqib olamiz. Ya, qayerdan keldingiz? Стоп, стоп, стоп. Ay, bekor o'ldirdi shunday noyob zombini. Nega? Oh, mana pillagerlar. Villagerlar bu yerda nima qilishyapti? Mining. Aytdimki, pillagerlar ham yomon kuchaygan deb. Ey, villagerlar kuchayotganga seni. Mana, mana, mana. Menga hozir ish bor. Jim turing, jim turing, bunga tegmang. Mana, do'stlar, bizning mining pillagerimiz вообще kuchayib ketgan. Eplamay qo'ygan bu pillagerlarni. Qani, sol, давай. Oppa, shield. Qarang. Sog' O, tayyor pishgan temir. What? Anisa, nima chiqqandi? Yargi pillagerdan. Mis. Ay, nalat. Qani, Bakir janoblari, unday bo'lsa tepaga qarab olg'a. Og'a. Bu uchmas ekanda, bo'lmasa ekan. Shu uni minus tarafi bo'ldi. Ha. O, mana bu yerda temir bor ekan. Mana, hoppa, hoppa, hoppa. Bakir janob, shunday yonimga turing, bir bo'lsa sabatsiz menga berib olmayotgan. Buni bitta Yo'q, yo'q. Ay, meni ayam qazima. Nima, ko'z ko'rmaydi meniki. Antiba. O'zi Afrika, Afrika. Ha, короче. Balki chiqib olganimizcha qancha vaqt ketar ekan? 200 yil vaqt yetadi. Короче, video стоп, chiqib olganimizdan keyin gaplashamiz.